Ko'p yashang. Man sizni kelinim emas, o'zimni qizimdek ko'raman. Hamma yoq chala tozalangan. Mana bu kirlarni chala yuvsan, qo'lingda boshqatdan tozalab yuvgin. Xo'p bo'ladi, oyijon. Manga qara, shkopdagi hamma kiyimlarim dazmollangan bo'lsa, bu oxirgi marta senga tushuntirishim. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Aptingizni qarang, sochlaringiz to'zib o'tiribdi. Ani qo'shnilarni keliniga qarasangiz suqingiz kiradi. Bir-biridan chiroyli. Qaragan saringiz qaragingiz keladi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Ertaga ota-onangizga ayting, kartamga pul tashlasin. O'zim sizga ko'ynak olib beraman. Xo'p bo'ladi. Namuncha miyang'isan, chiroyli ham emassan, mehr berishni ham bilmaysan. Ota-onang senga norom tarbiya bermagan. Ye onang. Ota-onamga umuman til tekkizmang. Ota-onam shunaqa chiroyli tarbiya berganlari uchun sizlarga chidab yashab o'tiribman. Ha? Boshida rosa shirin tuyuludimi? Endi yoqmayapmanmi? Ota-onam rosa chiroyli tarbiya berib, keyin sizni oldingizga jo'natgan mani. O'zingiz yaratgan Dilshodaga chidab yashashga majbursiz.